murodjon ahmadaliyevning roni riosga qarshi jangi o'zbekiston hududida translyatsiya qilinadimi qachon jang qiladi soat nechida qayerdan tekin ko'rsa bo'ladi va oxirgi o'zbek mma yangiliklari haqida video davomida batafsil aytib o'tamiz shunday ekan videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilamiz demak boshladik o'z omadingizni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz omad ссылкаsi video ostidagi kоmentariyada bo'ladi agarda ro'yxatdan otib tahlil amma promokodini tersangiz birinchi to'ldirgan pulingiz uchun homiylarimiz tomonidan naqd 1 million 300 ming so'm bonus puliga ega bo'lasiz hammaga omad biz esa davom etamiz to'xtamurodov oktagon liga bilan shartnoma imzolaganini ma'lum qildi assalomu alaykum aziz vatandoshlarim va aziz obunachilarim bugun o'rta osiyodagi eng nufuzli tashkilot oktagon liga va eng nufuzli promotorlik kompaniyasi Underdog anderdou bilan shartnoma imzoladim tez orada sizlarga keyingi jangim sanasini e'lon qilaman kutishda va qo'llab quvvatlashda davom eting inshaalloh birgalikda barcha niyatlarimizni Allohning izni bilan amalga oshiramiz dedi hamyurtimiz humoyi do'stlar xabaringiz bor ikkinchi sentyabr kuni hamyurtimiz mahmud murodov keyingi jangini o'tkazadi unga raqib bo'lishi kutilayotgan abusupyan magomedov aslida kim raqibi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz ajoyib va har xil uslublarda raqiblarni nokaut qiladigan jangchi rossiyadan germaniyaga ko'chib o'tgan Abu magamedov Magomedov 1990 to'qqiz yuz to'qsoninchi yil ikkinchi sentyabr sanasida dog'istonda tug'ilgan abusning yoshligi tog'li dog'istonda o'tgan barcha dog'istonlik bolalar singari abu supyan ham yoshligidan kurashga qiziqqan kurashdagi ilk qadamlarini ulubiya salovat qo'l ostida o'rgangan ustozining gaplariga qaraganda bolakay hech qachon ortga chekinmagan va doim oxirigacha kurashgan parterda yaxshigina harakat qilishiga qaramay magomedov boksni ham yaxshi ko'rgan ammo dog'istonda boksga e'tibor yaxshi emasdi uning boksga o'tishiga esa oilasining germaniyaga ko'chib ketishi sabab bo'lgan ikki ming yigirma birinchi yilda ufc bilan shartnoma imzolaydi lekin ufcda de debyut qilish uchun ham unga deyarli ikki yil kerak bo'ldi chunki uning jalard Mishert va ali ashab hizriyevga qarshi janglari ma'lum sabablarga ko'ra bekor bo'ldi endi Abu Sufyan magomedov dagi debyut jangini hamyurtimiz mahmud murodovga qarshi 3 sentyabr kuni o'tkazadi hamyurtimizga omad tilaymiz inshaalloh nokaut evaziga g'alaba qozonadi ushbu jang haqida fikrlaringiz bo'lsa pastda kommentariyaga yozib qo'ying professional boksning yarim yengil vazn toifasi wba va ibf yo'nalishi bo'yicha jahon chempioni murodjon ahmadaliyev uchinchi bor kamarlarini himoya qiladi raqib roni rios o'ttiz uch marta jang o'tkazgan uch marta mag'lubiyatga uchragan va o'n olti marta g'alabasini nokaut bilan tamomlagan hozirda u o'ttiz ikki yoshda jang texas shtati san anteno shahrida yigirma beshinchidan yigirma oltinchi iyunga o'tar kechasi o'tkaziladi tashkilotchi eddi xrin va Eu videoda media tadbirdan lavhalarni ko'rishingiz mumkin bokschimizga omad bizdagi xabarlarga qaraganda jang o'zbekiston hududida sport telekanali orqali efirga uzatiladi chempionlik jangining boshlanishi toshkent vaqti bilan yigirma oltinchi iyun tongiga to'g'ri kelmoqda aniq vaqti esa jangga oz vaqt qolganida e'lon qilinishi kutilmoqda eslatib o'taman murodjon ahmadaliyev so'nggi bor yigirmanchi noyabr kuni hosi valaskega qarshi himoya jangini o'tkazgan edi avvalroq stiven fulton hamyurtimiz izg вызов tashlagani va murodjonning muxlislariga minnatdorchilik bildirgani haqida xabar bergan edik jangdan avval tashkil etilgan matbuot anjumanida bokschimiz o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi ushbu jangga yuz foiz tayyorman kamarimni himoya qilishim va kim kuchli ekanligini isbotlashim kerak raqibim ancha kuchli uni hurmat qilaman biroq barchasi ringda hal bo'ladi dedi hamyurtimiz chempion murodjon rahmadaliyev jangni jonli efirda qayerdan onlayn ko'rish mumkin degan savollarga o'zbekistondagi uchun tv orqali sport kanalidan ko'rishingiz mumkin musofirdagilar ushbu jangni o'tkazib yubormaslikni xohlasangiz sizlarga telegram tarmog'idagi rasmiy tahlil avma kanalimizni tavsiya qilaman o'sha kanalga o'tib obuna bo'lib qo'ysangiz albatta jonli efir tekin ssilkalarni tashlayman va jang tugashi bilan birinchilardan bo'lib kanalimizga jangni to'liq versiyasini joylayman telegram kanalimizga opisaniya orqali o'ting yoki bo'lmasa telegram qidiruv joyiga quyidagi tahlil avma kalit so'zini kiriting va bizning kanala kelib kchiqad qadrli do'stlar shaxsan men hamyurtimiz murodjonga yigirma oltinchi iyun kuni bo'lib o'tadigan boks jangida chin dildan omad tilayman inshaalloh yana g'alabaga erishadi do'stlar sizlarda ham qandaydir fikrlar bo'lsa fikrlaringizni pastda kommentariyaga yozib qoldiring men albatta o'qib chiqaman video yoqqan bo'lsa layk bosib kanalimizga obuna bo'lib qo'ying ertangi videoda ko'rishguncha barchangizga omad tilayman